Giyohvandlik inson hayotining zavoli bo'lib, bunday noto'g'ri yo'lga qadam qo'ygan shaxs o'zining odamiylik qiyofasidan judo bo'ladi. Ruhan nosog'lom holda kasb-hunaridan mahrum bo'lib, oqibatda jinoiy ishlarga qo'l uradi, o'g'rilik qiladi, o'ziga ham, boshqalarga ham baxtsizlik keltiradi. Surxondaryo viloyatida ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan qoradori 2022 tezkor tadbiri o'tkazildi. Unda aniqlangan holatlar haqida batafsil navbatdagi lavhada so'z boradi. Gap shundaki, joriy yilning 1-iyun kuni Denov tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan qoradori 2022 tezkor tadbiri davomida tumanning Fayzova mahallasida yashovchi 1988-yilda tug'ilgan fuqaro xonadoni ko'zdan kechirilganda yashash uyi tomorqa xo'jaligining pastki tarafida hojatxona yonidagi balandligi 3-4 metr bo'lgan g'o'zapoya o'tinining orqa tomonida 3.5-ga 2 metr yer maydonida turli xil o'lchamdagi jami 107 tup kanabis nasha giyohvandlik o'simligi ekib agroteknik ishlovlar olib borgan holda parvarishlab kelayotgani aniqlangan va mazkur 107 tup giyohvand o'simligi tegishli tartibda rasmiylashtirib olingan. Jinoyat ishlari bo'yicha Denov tuman sudi tomonidan tuman ichki ishlar bo'limi binosiga o'tkazilgan ochiq sayyor sud majlisida ushbu shaxsga oid to'plangan hujjatlar ko'rib chiqildi. Raislik etuvchi sudya Kamoliddin Murodov sudlanuvchi, uning turmush o'rtog'i va xolislarning ko'rsatmalarini tingladi. Oilada necha kishi yashaysizlar? 3 kishi, 3 oila. 3 ta oila. Shu siz shu mana 107 tup giyohvandlik, nasha giyohvandlik moddasi 207 maqomli oilangiz boshqa qilib bilardimi yo'q? Bilmas edi, u kirib bo'lmas edi-da. Balon edi, keyin daraxt bor, o'choq xona bor, yana ham so'yani, keyin norbon bilan tepaga chiqib keyin kirar edi. Ko'rdilaringmi? 107 tup odamiz. Sanatlaringmi? Uzunligi qancha edi o'sha? Nasha giyohvandlik o'simligi. Endi har xil edi. Uchasi ham bor edi. Uchasi ham bor edi. Uchasi ham har xil edi. Har xil. Gapirib qani, qachon xabar topdingiz? Shu kun Nisrakka borgan kun. Ayolning gaplariga qaraganda turmush o'rtog'i giyohvand o'simligi ekanidan bexabar bo'lgan va tezkor tadbir davomida bilib qolgan. Qayerdaligini ko'rdingizmi? Mishlar kelib borgandan keyin ko'rdim. Jinoyat kodeksining 205-chi moddasi 1-chi qismida ayb topishingizni va ushbu moddaga asosan unga nisbatan 3 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishingizni, unga nisbatan qo'llanilgan ehtiyot chorasi bekor qilinib, darhol sud zalidan qamoqqa olishingizni so'rayman. Oxirgi so'zingiz. Kechirishingizni xohlayman bir marta. Sud majlisi yakunida ayblanuvchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 270-chi moddasining 1-chi qismiga asosan qamoq bilan bog'liq jazo tayinlandi. Sodir etgan jinoyat ijtimoiy xavflik darajasi, yetishtirilgan narkotik modda miqdori inobatga olinib, unga nisbatan 2 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanib, unga nisbatan qo'llanilgan garov ehtiyoji bekor qilinib, sud zalidan qamoqqa olinib, demak jazoni manzil qalam o'tashda belgiladik. Qilmish qidirmish deydilar. Giyohvandlik ortidan daromad topishni maqsad qilgan shaxs ming pushaymon qilmasin, endi kech. Yosh umrining 2 yili panjara ortida o'tadigan bo'ldi. Sobit Qaynarov, Eshquvat Himmatov, Zamon axborot tahliliy dasturi uchun Surxondaryodan.